Quadratik funksiyalarının analitik sahasını tapayım. Ya birinci misal. Y'den kosinus 3 kosinus x minus 5. Analitik sahası. Bir de x ixtiyari son bo'lishi mümkün. Çünkü ixtiyari haqiqiy sonda kosinus aniqlangan. Yani berilgan funksiyaning aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha. Yani barcha haqiqiy sonlar toplamidan iborat. İkinci misolga o'tamiz. Funksiyaning aniqlanish sohasini toping. Eslatib o'tamiz. Mana bu yerda misollarda mahraj qatnashyapti ve ildiz qatnashyapti. Mahraj qatnashgan ifodalarda mahraj nolga teng bo'lmasligi kerak. İldiz qatnashgan ifodalarda agar ve bu A, B. İldiz qatnashgan ifodalarda ildiz ostidagi ifoda katta yoki teng nol bo'lishi kerak. Kvadrat ildiz bo'lsa, umuman juft darajali ildiz bo'lsa, A katta yoki teng nol bo'lishi kerak. Tog' darajali ildiz bo'lsa, unda manfiy bo'lishi ham mumkin. Manfiy bo'lishi ham mumkin, musbat bo'lishi ham mumkin, nolga teng bo'lishi ham mumkin. Masalan, kub ildiz ostida A. Yerda A ixtiyoriy son. Manfiy, musbat yoki nol bo'lishi mumkin. Lekin juft darajali ildiz bo'lsa, A katta yoki teng nol bo'lishi kerak. Demak, mana shu tensilliklardan foydalanamiz. Mana ikkinchi misolda mahraj kelyapti. Mahraj nolga teng bo'lmasligi kerak. Ya'ni kosinus x nolga teng bo'lmasligi kerak. Chunki nolga bo'lib bo'lmaydi. Va buni topish uchun qachon nolga teng bo'ladi? Nolga tenglab yechamiz. Nolga tenglab bersak x teng pi taqsim 2 qo'shuv 2 kb. Mana bu sularda nolga teng bo'ladi. Nolga teng bo'ladi. Mana bu sularda kosinus nolga teng bo'ladi. Demak nolga teng bo'lmasligi kerak. Demak x ham shu songa teng bo'lmasligi kerak. Bu yerda k butun son, ixtiyoriy butun son. Demak berilgan funksiyaning aniqlanish sohasi barcha mana bunday nuqtalar x bunga teng bo'lmagan barcha haqiqiy sonlar to'plamidan iborat ekan. Demak ixtiyoriy haqiqiy son faqat x mana bularga teng emas. Xo'p, ayrim hollarda quyidagi xatolar ham uchrab turadi. Dastlab funksiyani soddalashtirishadi. Masalan, kosinusdan kosinusni qisqartirsak, sinus x qoladi. Buni aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha. Shunda deb yozsak bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Bunday deb yozolmaymiz. Aniqlanish sohasini topayotganda berilgan ifodaning, mana o'ng tomondagi ifodaning aniqlanish sohasini topishimiz kerak. Soddalashtirib keyin aniqlanish sohasini topmasligimiz kerak. Xo'p, navbatdagi misol. Uchinchi misolga o'tamiz. Xo'p, bu yerda ham demak, ildiz ostida ildiz qatnashyapti, yuqorida aytib o'tdik. Ildiz qatnashganda ildiz ostidagi ifoda, ya'ni kosinus x katta yoki teng nol bo'lishi kerak. Uchinchi misol. Qachon kosinus x noldan katta yoki teng noldan bo'ladi? Masalan, bitta oraliqni ko'rsatishimiz mumkin. Minus pi taqsim 2 dan. Minus pi taqsim 2 bilan pi taqsim 2 orasida. Kosinus x katta yoki teng nol bo'ladi. Endi mana bu tensizlikni qanoatlantiruvchi barcha xlarni topish uchun tensizlikni har ikkala tomoniga 2 kpni qo'shishimiz kerak. Qo'shuv 2 kp. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib, mana bu tensizlikning yechimi barcha mana bunday oraliqlardan iborat ekan. Demak, bu funksiyaning aniqlanish sohasi barcha mana shunday oraliqlar. Bu yerda ham quyidagi xatolar uchrab, quyidagidek xato uchrab turadi. Mana buni dastlab soddalashtirib, kosinus x deb yozib, keyin kosinus x ni aniqlanish sohasini topishadi. Bu yo'l xato. Chunki bu bunga teng emas, agar kosinus x manfiy bo'lmasagina bunga teng. Aks holda bu ifoda bunga teng emas. Va navbatdagi misolga o'tamiz. İldiz ostida kosinus x minus 1. Yuqorida aytib o'tdik, ildiz qatnashgan bo'lsa, demak, ildiz ostidagi ifoda, ya'ni kosinus x minus 1 katta yoki teng nol bo'lishi kerak. Mana bunda tensizlikni yechamiz. Demak, ildiz ostidagi ifodani yozib, katta yoki teng nol qilib tensizlikni yechamiz. Xo'p, birni o'ng tomonga o'tkazamiz. Kosinus x katta yoki teng 1. Bizga ma'lum, kosinus x 1 dan katta bo'la olmaydi. Kosinus x ning qiymatlari minus 1 va 1 orasida. 1 dan katta bo'la olmaydi. Demak, bu yerda bizga bitta imkoniyat qolyapti.
kosinus x fakat birga teng bo'lishi mumkin. Demak, mana bu ifoda aniqlangan bo'lishi uchun, funksiyani aniqlash sohasini topish uchun biz mana bu yerda teng deb ko'rishimiz kerak ekan. Ya'ni mana bu holda ko'rishimiz kerak ekan. Qachon kosinus x birga teng bo'ladi? Endi shu savolga javob beramiz. Kosinus x birga teng bo'ladi agar x masalan 0 da, 0 da birga teng bo'ladi. Umuman olganda x teng 2k pi nuqtalarda kosinus x birga teng bo'ladi. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib berilgan funksiyaning aniqlanish sohasi barcha mana bunday nuqtalar to'plamidan iborat ekan.